men o'z qizlarimni erta turmushga berilgan qizlar orasida ko'raman men o'zimni kurashchin qizlar isimosida ko'raman siz o'zingizni erta turmushga berilgan qizlar o'rniga qo'yib ko'ring sizni yoki qizingizni o'n o'n ikki yoshda erga berishsa bu narsa hammamizni dahshatga solishi aniq birlashgan millatlar tashkiloti bu muammoni yechish uchun uch yuz yil kerak degan bo'lsa biz 300 yil kutib tura olmaymiz bu zudlik bilan yechilishi kerak bo'lgan muammo ayol va qizlarning salomatligi sayyoramizning salomatligini belgilaydi biz ko'proq harakat qilishimiz kerak agarda jahon rahbarlari bir yoqadan bosh chiqarishsa buni ertagayoq hal qilish mumkin ular bu muammoni birinchi o'ringa qo'yishlari kerak buni yechish uchun uch yil kerak emas bir avlod mobaynida yechish mumkin